Navbatdagi kvartiramiz ham bitdi mana. Usta o'zlari. Kvartirani kuzatib oldi. Eson omon. Ha. Hop, montajini qilib berganmiz. O'zi mana yumshoq rozetkalar, svetlar qo'yib. Подсветка lar ham olov bo'libdi-da. Ha, olovdan, uy egasi olovdan iltimos qilishdi. Uy egasi nima desa shu. Biz maslahat beramiz, uy egasiga quloq solamiz. Hop, yana ko'rishiga zoom mana. Hop, bu nima, zalmi? Ha, zal, mehmonxona mana shu yerda kutib olamiz. Gap yo'q. Cho'qimlashib o'tiramiz. Lyustra, galogen ham o'zgacha bo'libdi. Fenerlar, Kema lyustradan qo'yib berganmiz. Televizor zonalar o'ta go'zal bo'libdi omma. Hop. Mana xonamiz endi спальня. Endi спальник ka ham kiramiz. Oho, спальник shkaflar. Bralar. Buradan qo'yib berganmiz. Ko'chadi rozetkalar. Kechasi erinmasdan mashinani yoqib. Bittasini o'zini yoqib qo'yib, ozgina fon berib kechasi. TV zona ham o'ta go'zal. Galogenlar ham zo'r o'rnagan. Подсветка miz olov bo'libdi-da, va olov. Ha. Кухня. Shunaqa olov xizmatlar kimga kerak bo'lsa, bemalol aloqa chiqaverasizlar. Bo'ldi. Oshxonamiz. O'ta go'zal bo'libdi. O'sha Klientlarga niyatlaringiz qanaqa? Niyatlarimiz Tilalaringiz. O'ylagan ko'pini qilishayapsiz, biz ham ishlayveramiz. Ha, gap yo'q.